Havo haroratining keskin pasayishi, ishbilarmonlik muhitining yaratilganligi bois yurtimizda aynan ishlab chiqarish quvvatlari sonining ortayotganligi elektr energiyasi va issiqlik ta'minotiga bo'lgan ehtiyojini oshirib bormoqda va aynan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ancha avvaldan boshlanadi. Lekin shunga qaramasdan bugun soha vakillari oldidagi dolzarb vazifa bu aholini uzluksiz ravishda elektr energiyasi va issiqlik ta'minoti bilan ta'minlash hisoblanadi. Shu o'rinda bir ma'lumot, o'rtacha Navoiy viloyatida bir yilda 7 milliard 600 million kilovatt-soat elektr energiyasi sarf etiladi va aholi iste'molchilari hissasiga bu ko'rsatkich 415 million kilovatt soatni tashkil etadi. Ana shunday elektr ta'minoti uchun o'rtacha 3 milliard kub metr tabiiy gaz zarur paydo va ana shu jihatlari bilan ahamiyatliki bugun soha vakillari oldidagi dolzarb va muhim vazifa aholining mana shunday kutilmagan vaziyatlarda issiqlik manbai bilan munosib ravishda uzluksiz ta'minlanishiga xizmat qilishdan ham iborat. Aynan bugungi jonli muloqotimiz uchun aholini, ayniqsa Navoiy viloyatida istiqomat qiluvchi fuqarolarni uzluksiz ravishda elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasi bosh mavzu bo'ldi va bu borada hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar xususida biz ilk suhbatdoshimiz Husniddin Xo'jayev bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Bugungi kunda barcha sohalar singari aynan hududiy elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari zimmasida ham mas'uliyatli vazifa borki, bu uzluksiz ravishda elektr ta'minotini hatto olis qishloqlargacha yetkazib berish. Bu jarayonda qanday ishlar olib borilyapti? Assalomu alaykum, avvalambor. Haqiqatan o'rinli savolni berdingiz. Mana kuz-qish mavsumi bu biz soha vakillariga juda bir jiddiy sinovni boshlandi. Albatta, mana shu xalqimizga uzluksiz elektr energiya yetkazib berish uchun katta mas'uliyat yuklaydi. Hozir aytib o'tganingizdek, bugungi kunda tarmog'imiz bizada Navoiy viloyatida 14 000 kilovat lava tarmog'imiz mavjud, 4000 ga yaqin transformatorimiz hamda 95 ta podstansiyamiz orqali aholimizga elektr energiya yetkazib bermoqda. Mana shu kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish uchun yildan hozir kungacha 1333 km tarmoq, 345 ta transformator, 7 ta yuqori kuchlanish podstansiyalarimizda mukammal ta'minot ishlari olib borildi. Bundan tashqari mana shu uzluksiz ta'minlanishi uchun navbatchiliklar tashkil qilinib, shu nazoratga olib borilmoqda. Tayyorgarlik ishlariga qaramasdan ba'zi paytda havo haroratining keskin pasayishi natijasida kutilmagan avariya holatlari ham kuzatilib turadi va bu borada albatta fuqarolar murojaatlari ham ko'plab qabul qilinadi. Bugungi kunda mana shu uzilishlarning oldini olish maqsadida yoki elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berish borasida qaysi hududlarda ishlar amalga oshirilyapti va bu o'zining qanday ijobiy natijasini beryapti? Bu haqiqatdan uzilishlar sodir bo'libdi, buni nima deydi aytish kerak albatta. Chunki mana shu hozirda havo harorati keskin oshib ketishini, pasayishini natijasida iste'molga bo'lgan talab juda oshib ketdi. Bu o'z navbatida elektr energiyaga bo'lgan talabni kuchaytiradi. Mana shunday holatlarda kuchlanishga bo'lgan talab yuqori bo'lganida ma'lum miqdorda tumanlardan joylarda cheklashlar kiritilyapti. Mana shu avariya va hodisalarni, avariya va nimalarni oldini olish maqsadida. Lekin mana shu avariya hodisalar yuz berganda tezkor bartaraf etish uchun hududlarda har bitta tumanimizda brigadalar tashkil qilganmiz. Ushbu brigadalarda maxsus texnikalar mavjud, maxsus kiyimlar, maxsus jihozlar, elektr qurilmalar barchalari mujassam. Masalan, viloyat bo'yicha oladigan bo'lsak, hozir 60 ta brigada tashkil qilganmiz mana shunday avariya hodisalarini oldini olish bo'yicha. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta, qayd etishimiz kerakki, 60 ta brigadada 176 nafar malakali mutaxassis jalb etilgan va ushbu filialning 11 ta tuman va shahar bo'limlari tomonidan ham hududlarda aholini uzluksiz ravishda elektr energiyasi bilan ta'minlash borasida tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Buning uchun 31 ta maxsus texnika ajratilgan. Va shuni aytishimiz kerakki, bugun aholi murojaatlari bilan ishlash dolzarb vazifaga aylandi va 1154 qisqa raqamli raqamiga call markaziga kelib tushayotgan murojaatlardan ham bilishimiz mumkinki, bugun fuqarolar yuz berayotgan voqea hodisalarga befarq emas va o'zlarining fuqarolik pozitsiyalarini ham namoyish etishmoqda va bizni galdiga qiziqtirgan savol, bugungi kunda fuqarolar murojaatlari bilan ishlash masalasi qanday yo'lga qo'yilgan va bu haqda filialning mutaxassislaridan biri Zokir Sharopovga yuzlanamiz. Aytingchi, bugungi kunda aynan mana shu aholining murojaatlari qanday qabul qilinyapti va qanday tezkorlik bilan bir ijobiy yechim topilyapti muammolarga? Assalomu alaykum. Mana ob-havoning keskin tushib ketishi munosabati bilan korxonamizda 24 soatlik shtab tashkil qilingan. Bu shtabda har bir korxona, umuman kommunal soha vakillari turib,
har bir murojaatni tun kun qabul qilyapti. Call markazimizda qisqa raqamlar 1154 raqam orqali murojaatlar qabul qilinadi. Kuniga 150 ga yaqin murojaatlar tushyapti. Ushbu murojaatlarni joyida o'rganib bartaraf qilish maqsadida mana yuqorida aytib o'tilganda har bir tuman va shahar elektr ta'minoti korxonamizda favqulodda holatlarni, muammolarni bartaraf etish bo'yicha brigadalar tashkil qilingan. Ushbu brigadalar joyida borib o'rganib, muammoni yechim bo'yicha barcha choralar ko'rilyapti. Elektr manbayi va issiqlik energiyasi bilan ta'minotni yanada yaxshilash maqsadida va tezkorlik bilan chora ko'rish maqsadida aynan shtablar faoliyati ham yo'lga qo'yildi va bugungi kunda turli soha vakillari mana shu shtab atrofida birlashib, aholi muammolarini ijobiy hal etish masalasida o'z faoliyatlarini olib borishyapti. Keling, shtab faoliyatiga ham qisqacha to'xtalib o'tsak. Korxonamizda biz aytganimizdek tun kunlik 24 soatlik ishlab tashkil qilingan. Ushbu shtatda har bir soha vakili o'sha 11 qisqa elektr raqamimiz orqali tushayotgan murojaatlarni joyda qabul qilib, o'zini hududidagi, ya'ni tuman yoki shahardagi joyda holatni bartaraf etish bo'yicha brigadalarga bildirib, o'sha zahoti yo'q joyda xodim hal etish bo'yicha barcha amaliy choralarni ko'ryapti. Albatta, bugun soha vakillarining ishi, faoliyati haqiqatan ham mas'uliyatli, chunki gap aholini uzluksiz ravishda elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasi haqida ketmoqda. Bu esa ishlab chiqarish korxonalari faoliyatiga ham salbiy ta'sir etmasligi kerak. Chunki mana shunday sanoat korxonalarida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning sifatli bo'lishi, jahon andozalariga mosligi, eksportbop bo'lishi ham ko'p jihatdan elektr energiyasi ta'minotiga ham bog'liq. Bugungi kunda Navoiy issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyatida ham bu borada tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Yangi istiqbolli loyihalarning amalga tatbiq etilishi mana shunday ko'rsatkichlarni ijobiy tomonga o'zgartirishga ham xizmat qilmoqda va aynan ushbu korxonada bu borada amalga oshirilayotgan ishlar bilan biz qiziqamiz va navbatdagi suhbatdoshimiz Jamshid Pirmanov bo'ladilar. Aynan Navoiy issiqlik elektr stansiyasi aksiyadorlik jamiyatining xizmat boshlig'i. Assalomu alaykum. Bugungi kunda yirik quvvatda amalga oshirilayotgan ishlar xususida bizga ma'lumot bersangiz. Navoiy issiqlik elektr stansiyasida 2022-23 yil kuz-qish mavsumiga 22 yil boshidan tayyorgarlik ishlari boshlandi hamda stansiya to'liq tahlil qilinganda 15 ta banddan iborat chora tadbirlar belgilandi va hozirgi kunga qadar hammasi to'liq bajarildi. Navoiy issiqlik elektr stansiyasiga issiqlik elektr stansiyalari tomonidan yillik reja asosida 10 milliard 863 million kilovat soat elektr energiya belgilangan bo'lib, hozirgi kunga qadar 11 milliard 550 million kilovat soat elektr energiya ishlab chiqarildi. Ya'ni 106.5% ga bajarildi. Hamda issiqlik ishlab chiqarish bo'yicha 1 million 200 million gigakaloriya issiqlik miqdori reja asosida belgilangan bo'lib, bundan 1 million 177 000 gigakaloriya issiqlik miqdori ishlab chiqarildi. Bugungi kunda yaxshi bilamizki, issiqlik elektr stansiyasida aynan mana shu muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanish orqali ham aholini elektr energiyasi bilan ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda va korxona o'z ehtiyoji uchun zarur bo'lgan ham elektr energiyasini aynan mana shu quyosh panellaridan olyapti. Bu borada ham bizga bir ma'lumot bersangiz. Muqobil elektr energiya ishlab chiqarish bo'yicha hozirgi kunga qadar 23 kilovat soat elektr energiya teng fotoelektr panellar o'rnatildi. 200 litrlik hajmli 28 dona suv isitgichlari, 550 dona sensor datchiklar o'rnatildi hamda hozirgi kunda 1305 kilovatga teng fotoelektr stansiya qurilishlari ketmoqda. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta, yuqorida suhbatdoshimiz qayd etganlaridek, umumiy quvvati 1035 kilovat bo'lgan fotoelektr stansiyasining ana Navoiy issiqlik elektr stansiyasida barpo etish ishlari boshlab yuborilgan va 2023 yilning birinchi choragida yakunlanishi va loyiha topshirilishi ko'zda tutilgan va natijada yerga 1.8 million kilovat soat elektr energiyasini ishlab chiqarish va 200 kub metr tabiiy gazni iqtisod qilishga erishiladi va bu loyiha uchun 10 milliard so'mdan ortiq mablag' sarflanmoqda va kelgusida bu ham o'z navbatida aholini elektr energiyasi bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Bugungi kunda aholi turar joy binolari, qolaversa boshqaruv xizmat ko'rsatish kompaniyalarida ishlayotgan xodimlarning ham faoliyatini tizimli yo'lga qo'yish va har bir xonadondagi yuz berayotgan muammolarni ijobiy hal etish masalasi ham dolzarb hisoblanadi va bizning navbatdagi suhbatdoshimiz viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi boshlig'i Nuriddin Jumanov bilan aynan shu haqda suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Bugungi kunda soha vakillari, umuman kommunal xizmat
albatta o'z mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan mutaxassislar aholini bir muammolarni o'rganish borasida qanday ishlarni olib borishyapti? Rahmat. Hozirda bu kuz-qish mavsumi ayniqsa mana shunaqa ob-havoni keskin kamayib ketganligi hisobidan, sovib ketishi sababidan viloyatdagi 1873 ta ko'p qavatli uylarimizdan 1250 tasiga markazlashgan holda va qolganlarga lokal va boshqa qozonxonalar orqali issiqlik tizimi yetkazib berilmoqda. Aholidan tushayotgan murojaatlarni o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida viloyat shtabi tashkil qilingan. Bundan tashqari issiqlik manbaida shtablar tashkil qilingan va issiqlik manbaida 20 ta va har bitta boshqaruv kompaniyalarining o'zlarida avariya dispetcherlik xizmatlari tun kun ishlab turibdi. Hozir bu bizarda 10-61 qisqa raqamimiz ijtimoiy tarmoqlarda va ommaviy axborot vositalari orqali berilgan. Bundan tashqari bizlar har bitta nimada uy boshqaruvchilari belgilangan Navoiyda. O'sha uy boshqaruvchilarga ham bizlarni telefon raqamlarimiz berib qo'yilgan. O'sha tushgan murojaat hozir o'rtacha 15 minutdan 2 soat oralig'ida barchasi bartaraf etib boriladi. Hozirda mana shu sovuq havoga qaramasdan ko'p qavatli uylarimiz issiqlik tizimi bilan to'liq ta'minlangan. Bo'lgan avariya holatlari yoki mana shunaqa uzilishlar bo'lsa agar avariya dispetcherlik xizmatlari 15-20 minutda yetib borib, bartaraf etish ishlari bo'yicha olib borilyapti ishlar. Bugun yurtimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari Navoiy viloyatida ham bo'y ko'rsatmoqda. Bu ko'p qavatli turar joy binolari sonining ortayotganligidan ham ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda yangi turar joy binolarini issiqlik ta'minoti bilan ta'minlash masalasi ham bugun dolzarb. Bu borada amalga oshirilayotgan ishlar bugun talab darajasida. Hozir yangi ko'p qavatli uylar qurilishidan oldin o'sha loyiha smeta hujjatlari qurilayotgan vaqtda barcha kommunikatsiya tizimlari qaysi holatda yo'l qo'yilishi o'sha loyihaga kiritiladi. Shu jumladan bizlar ham mutaxassis sifatida o'shalarga o'zimizni nima talablarimizni qo'yamiz va yangi qurilayotgan uylar har birtasi issiqlik tizimi, haligi issiq suv, sovuq suv, kanalizatsiya tizimlari bilan to'liq ta'minlanib topshirilyapti. Rahmat ma'lumotlar uchun. Albatta soha vakillarining amalga oshirayotgan ishlari birinchi galda aholi farovonligini ta'minlash va ularni uzluksiz ravishda elektr energiyasi va issiqlik ta'minotiga bo'lgan ehtiyojini qanoatlantirishga xizmat qiladi. To'g'ri, kuz-qish mavsumida turli ko'ngilsiz holatlar bo'lishi tabiiy. Bu esa ayrim hududlarda elektr ta'minoti bilan bog'liq uzilishlarni ham keltirib chiqarishi mumkin. Lekin ko'rib turganingizdek, bugun soha vakillari ham jihat, ahillikda, inoqlikda mushni bir joyga urgan holda mana shu muammolarni o'z vaqtida qisqa fursat tizimli hal etish masalasiga alohida e'tibor qaratishmoqda. Chunki gap inson qadri haqida, uning munosib yashash sharoiti haqida ketayotgan ekan, yurtimizdagi har bir islohot avvalo mana shu inson qadrini yuksaltirish va uning qulay sharoitda hayot kechirishiga qaratilgani bilan diqqatga sazovor. Xayr, salomat bo'ling.